Hamma hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz azizlar. Siz ingliz tilida zamonlar video darsligining 5-video darsidasiz. Agar siz hali 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi darslarni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta avval ularni ko'rib, keyin bu videoga qaytishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Nega? Chunki ingliz tilida har bir mavzu bir-biri bilan uzviy bog'liq. Har qanday tildagi kabi va ayniqsa mana shu video darsliklarimiz to'plami, ya'ni ingliz tilidagi zamonlarga bag'ishlangan video darsliklarimiz to'plami ham bir-biriga uzviy bog'liq. Bularni osondan qiyinga qarab o'rganib kelmoqdamiz va bugungi 5-chi darsimizda videoning nomidan ham ko'rib turibsiz, the past simple tense va the past continuous tense zamonlarini solishtirgan holda yaxshilab mustahkam o'rganib olamiz. Doimgidek darsimiz avvalida eslatib o'taman, mana shu video darsliklarni menga tayyorlashda kattadan yordam berayotgan Akadem Nashr, ya'ni bizning homiyimiz Akadem Nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Men doim o'zim sevgan kitoblarni aynan mana shu nashriyotdan sotib olaman azizlar. Va mening obunachilarimga ular chegirmalar e'lon qilishgan. Agar siz Akadem Nashr nashriyotida kitob xarid qilayotgan bo'lsangiz, onlayn xarid ham ularda mavjud, yetkazib berish xizmati ham mavjud. Zemualima 20 promokodini aytadigan bo'lsangiz, ular sizlarga chegirmalar qilib berishadi. O'ylaymanki, the present simple tense zamonini mustahkam o'zlashtirib oldingiz. Agar ikkilanayotgan bo'lsangiz, albatta ushbu videoga qaytib, yaxshilab yana bir marta ko'rib tushunib olib, keyin qaytib kelsangiz ham bo'ladi. Xuddi shu gap the present continuous tense zamoniga ham tegishli azizlar. Mana shu ikkita the present simple tense, the present continuous tense zamonlarini yaxshilab mustahkam o'zlashtirgan bo'lsangiz, hozir men sizga tushuntiradigan the past simple tense, the past continuous tense zamonlarini osongina o'rganib olasiz. Avvalambor keling biz siz bilan fe'llarning turlari haqida gaplashaylik. Ya'ni sizga tushuntirgandim o'tgan darsimizda fe'lning shakllari bor. Ya'ni infinitiv shakli bo'lishi mumkin. Ya'ni bare form deyiladi. U hech narsa qo'shilmagan, oddiy o'sha lug'atda qanday yozilsa xuddi shunday shakldagi fe'l hisoblanadi. Ikkinchi shakl esa verb 2 deyiladi. Ya'ni studentlar orasida u ko'proq verb 2 shaklida mashhur, ya'ni chunki gapirish osonroq, lekin uni asl nomi the past simple. Ha, bugungi zamonimizning nomi bilan bir xil. Sabab aynan mana shu verb 2 lar bizning the past simple tense zamonimizda qo'llaniladi azizlar. Va keyingi shakl verb 3. Uning asl nomi the past participle form. Ya'ni fe'lning 3-chi shakli. Uni biz perfect zamonlarida va passive voice nisbatida, ya'ni majhul nisbatda ishlatamiz azizlar. Va keyingi fe'lning 4-chi shakli, ya'ni u verb 4 deyilmaydi, lekin uning yana bir shakli, fe'llarning yana bir shakli, ya'ni gapda keladigan yana bir ko'rinishi, bu oddiy o'sha birinchi fe'limizga verb 1ga ing qo'shilgan shaklidir azizlar. Uni albatta biz to be yordamchi fe'li bilan ishlatamiz. Misol uchun bugungi the past continuous tense zamonida biz aynan mana shu fe'lning birinchi shakliga ing qo'shilgan va unga to be yordamchi fe'li ko'mak berayotgan strukturani ishlatamiz azizlar. Va fe'llarning yana bir shakli bu to infinitive deyiladi, ya'ni to qo'shimchasi va undan keyin verb 1 ishlatilishi. Bu alohida bir katta mavzu azizlar. Buni ham alohida videoda o'rganamiz. Shunday mavzu bor. To infinitive versus verb ing. Ba'zida e'tibor bersangiz, bir gapni o'zida bir qancha fe'llar keladi.
va ularning masalan deylik ikkita fe'l ketma-ket keladigan bo'lsa ikkalasini ham tarjima qilasiz. Lekin biri oddiy shaklda masalan o'tgan zamonda yozilgan bo'lishi mumkin. Ikkinchisi esa to nimadir, ya'ni to verb one bo'lishi mumkin yoki verb ing bo'lishi mumkin. Mana shu narsa to infinitive versus verb ing deyiladi. U gerundi, gerund nomi bilan ham ataladi. Va o'sha qator fe'llarni, ya'ni qaysi fe'llardan so'ng to infinitive ishlatiladi va qaysi fe'llardan keyin esa verb ing ishlatiladi. Buni yodlab olish lozim bo'ladi. Ular juda ham ko'p emas va ularning yodlanilishi ham juda ham oson. Tezdagina o'zlashtirib olasiz azizlar. Bugungi o'tadigan mavzuyimiz va yana oxirgi ko'rinishi, fe'llarning oxirgi ko'rinishi bugungi mavzuyimizga uzviy bog'liq. Qanday? Ya'ni biz aytdik, the past simple tense zamonida biz verb to'ni, ya'ni fe'lning ikkinchi shakli past simple shaklini ishlatamiz dedik. Barcha fe'llarning ham bunday shakli mavjud emas azizlar. Mana bu mavzuga qaytadigan bo'lsangiz, regular and irregular verbsni ko'rib chiqishingiz mumkin. Ya'ni ingliz tilida fe'llarga tegishli bir jadval bor. Unda shu mana shu verb 1, verb 2, verb 3 shakllar yozilgan. Va ular irregular verbs deb ataladi. Lekin mana shu jadvalimizda yo'q barcha fe'llar regular verbs deb ataladi azizlar. Demak, fe'lning regular yoki irregular ekanligini bilib olish juda ham oson ekan azizlar. Qanday qilib? Ya'ni mana shu jadvalimizda bo'lmasa, u regular fe'l hisoblanar ekan. Demak, irregular fe'l bo'ladigan bo'lsa, biz uni yodlab olamiz va kerakli zamonda kerakli shaklini ishlatamiz. Lekin mana shu aynan bizning bugungi the past simple tense zamonimizda bizga fe'lning ikkinchi verb 2 shakli, past simple shakli lozim bo'ladi. Xo'sh, agar u irregular fe'l bo'ladigan bo'lsa, biz mana shu jadvaldan topib olib, uning kerakli shaklini yozib olamiz. Agarda u regular bo'lsa, ya'ni mana shu jadvalimizda bo'lmasa, biz verb 1, ya'ni fe'lning infinitive, hech narsa qo'shilmagan shakliga d yoki ed qo'shimchalarini qo'shishimiz kerak bo'ladi azizlar. Demak, biz aniqlashtirib oldik. Fe'lning infinitive, ya'ni hech narsa qo'shilmagan shakli bo'lar ekan. To infinitive, mana shu infinitivni oldidan to qo'shimchasi qo'shilgan shakli bo'lar ekan. Verb ing, ya'ni verb 1, fe'lning hech narsa qo'shilmagan shakliga ing qo'shilgan shakli bo'lar ekan. Fe'lning verb 2, ya'ni ikkinchi shakli, past simple shakli bo'lar ekan. Lekin jadvalimizda, ya'ni irregular verbs jadvalimizda bo'lmasa, biz verb 1 ga ed qo'shimchasini qo'shimiz kerak bo'lar ekan azizlar. Va oxirgi shaklimiz esa verb 3, fe'lning 3-chi shakli. Uning nomi past participle. Ani endi esa the past simple tense zamoni strukturasi haqida gaplashamiz. Avvalambor keling the present simple tense zamonining strukturasini eslab olamiz. Subject, verb 1, SES and then object, right? Past simple tense zamonida esa mana shu verb 1 verb 2 ga o'zgarar ekan. Yoki agar u regular fe'l bo'ladigan bo'lsa, verb 1 D, ED shakllarida gaplarni tuzishimiz, fe'llarni qo'llashimiz mumkin bo'lar ekan azizlar. Keling, gap misolida yaxshilab tushunib olamiz. Aziz and Aziza often go to the cinema. Aziz va Aziza tez-tez kinoga borishadi. Ushbu gapimiz the present simple tense zamonida tuzildi. Ya'ni often go tez-tez borishadi. Go Aziz and Aziza bo'lganligi uchun bu z ga teng bo'ladi va shuning uchun men go fe'lini ishlatyapman bu yerda. Ana endi xuddi mana shu gapimizni biz o'tgan zamonda gapirishga, ya'ni the past simple tense zamonida gapirishga harakat qilamiz. Esingizda, the past, ya'ni past so'zining tarjimasi present bu hozirgi, past esa o'tgan. Demak, bugungi bizning mavzuyimiz the past simple tense
o'tgan oddiy zamon. Tarjima qilmaslikni maslahat beraman, lekin tushunishingiz uchun men aytib o'tdim. Past bu o'tgan zamon. Demak, Aziz and Aziza often go to the cinema. Aziz va Aziza tez-tez kinoga borib turishadi. Deylik, ular kecha kinoga borishdi. Aziz and Aziza went to the cinema yesterday. Yesterday, kecha. Aziz and Aziza, Aziz va Aziza to the cinema, kinoga went, borishdi. Went bu go fe'lining ikkinchi shakli, ya'ni past simple shakli. Demak, bizning go fe'limiz bu irregular verb ekan. Keling endi regular fe'l yordamida biz gap tuzib ko'ramiz. Arrive fe'lini oladigan bo'lsak, u yetib kelmoq deb tarjima qilinadi va u regular fe'l hisoblanadi. Uni oxiriga biz d qo'shimchasini qo'shishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun, Laziz arrived in New York last week. Laziz kecha New Yorkga yetib keldi. Bu yerda arrive fe'liga d qo'shimchasi qo'shildi xolos. Nega? Chunki u i harfi bilan, ya'ni unli harf bilan tugayapti. Yana ed qo'shish lozim emas, ya'ni mumkin emas azizlar. Keling endi ed qo'shimchasi qo'shiladigan fe'l yordamida gap tuzib ko'ramiz. Misol uchun, last year George wanted to learn Uzbek. O'tgan yili George o'zbek tilini o'rganmoqchi edi. Last year George wanted. Want bu xohlamoq fe'li. Utti t harfi bilan tugaganligi sababli unga ed qo'shimchasi qo'shiladi. Last year George wanted to learn Uzbek. O'tgan yili George o'zbek tilini o'rganmoqchi edi. Xo'sh, gaplarni to'g'ri tuzish, fe'llarni to'g'ri qo'llash, gaplarda to'g'ri ishlatishni aniqlashtirib oldik. Ana endi esa keling aniqlashtirib olamiz. Xo'sh, qachon ishlatiladi bu zamon? Umuman nega ishlatiladi bu zamon? Demak, the past simple tense zamoni tarjima qilganimizdek, bu o'tgan zamon va simple so'ziga e'tibor bering, oddiy. Tarjimasi oddiy. Demak, bu o'tgan zamonda bir nuqtada bajarilgan har qanday ish harakati. Misol gaplarimizda biz buni ko'rdik. Last year George wanted to learn Uzbek. O'tgan yili George o'zbek tilini o'rganmoqchi edi. Ya'ni o'tgan zamonda bir nuqtada sodir bo'lgan va o'tib ketgan ish harakati. Lekin the past simple tense zamoni yana bir holatda ham ishlatiladi. O'tgan zamonda takroriy bajarilgan ish harakatlarini ham biz aynan mana shu zamonda ifodalaymiz. Misol uchun, I went swimming 2 years ago. 2 yil avval men suzishga qatnashardim. Ya'ni 2 yil avval qandaydir vaqt davomida men har kuni yoki haftada 3 marta yoki 1 oyda 1 marta suzishga borib turardim. Ya'ni mening harakatlarim takroriy edi. Va mana shu harakatlarga, mana shunday harakatlarga the past simple zamoni ishlatiladi. Har bir zamonda bo'lganligi kabi, ya'ni biz buni avvalgi o'tgan strukturalarimizda, zamonlarimizda ham ko'rib chiqdik. Har bir zamonning o'zining kalit so'zlari. Inglizcha nomi esingizdami? Albatta. Clue words yoki keywords, kalit so'zlar. To'g'ridan-to'g'ri tarjima qilamiz. Key kalit, kalit so'zlari bor azizlar. Bu zamonning kalit so'zlarini keling daftarimizga yozib yodlab olamiz. Eng ko'p ishlatiladigani bu yesterday. Yesterday, kecha. Ago, ago, masalan ishlatishingiz mumkin 2 years ago, 2 yil avval. Last, o'tgan. O'tgan shanba, last Saturday. Va diqqat qiling, mana shu last so'zimizni biz qanday ishlatishimiz mumkin? Faqatgina masalan last Saturday, o'tgan shanba emas, balki last month, o'tgan oy, last year, o'tgan yili, last week, o'tgan hafta shakllarida ham ishlatishimiz mumkin azizlar. Keyingisi in. Inni berganimizda biz albatta undan keyin yilni berishimiz kerak. Masalan deylik, in 2010, 2010 yilda. Yana bir so'zimiz back, ya'ni xuddi orqa, orqaga degan ma'nodagi back. 2 years back, 2 yil avval, 2 yil oldin degan ma'noda ham ishlatiladi azizlar.
Ana endi esa keling, the past continuous tense zamoni haqida gaplashamiz. Avvalambor uning tarjimasiga e'tibor berib, ma'nosini tushunib olamiz azizlar. Past o'tgan, continuous davomiy. Demak, o'tgan zamonda biroz muddat, qanchadir muddat davom etgan ish harakatlariga biz the past continuous tense strukturasini ishlatar ekanmiz. Gaplar juda ham oddiy tuziladi. Xuddi o'sha the present continuous tense zamonini eslab olamiz. U yerda biz ega, subject, to be fe'lining present bo'lganligi uchun am is are hozirgi zamon shaklini ishlatayotgan edik. Keyin asosiy fe'limizga, ya'ni verb 1 ga ing qo'shib, keyin gapning boshqa bo'laklarini yozayotgan edik. The past continuous tense strukturasida ham deyarli mana shu ish bajariladi. Bu yerda faqatgina to be fe'li o'zgaradi. Sabab bizning oldingi zamonimiz, ya'ni the present continuous tense edi. O'shaning uchun, ya'ni present bo'lganligi sababli biz to be'ning present shaklini ishlatayotgan edik. Ana endi esa the past continuous tense strukturamizda biz to be'ning o'tgan zamon shaklini ishlatamiz. Esingizdami? Birinchi darsimizda to be fe'lini o'tgandik, to'g'rimi? Eslab ko'ring. Hozirgi zamondagi shakli to be'ning bu am is are. Lekin o'tgan zamonda uning shakllari ikkitagina, ya'ni present zamonda 3 ta shakli bo'lsa, o'tgan zamonda, past zamonda esa ikkitagina shakli bor. Bu was va were. Demak, the past continuous tense zamonini biz mana bu ketma-ketlikdagi struktura yordamida gaplar tuzishimiz mumkin bo'lar ekan. Subject ega, to be'ning was va were shakllari. Keyin asosiy fe'lga ing qo'shamiz va object to'ldiruvchi va gapning o'sha boshqa bo'laklari. Ana endi sizda savol tug'ilishi mumkin. Qachon was, qachon were ishlatiladi deb? Was bu birlik uchun ishlatiladi. Biz uni I, men birlik bo'lganligi uchun, he, she, it, ya'ni u o'g'il bola, he qiz bola, she jonsiz narsa hayvonlar uchun, it, ya'ni mana shu 4 ta olmosh uchun, ya'ni bu ismlar bilan ham o'zgartirilishi mumkin. Masalan, he uchun George bo'lishi mumkin, she uchun Sara bo'lishi mumkin, it uchun bo'lsa qandaydir bir kuchukning nomi ham bo'lishi mumkin. Va qolganlariga, ya'ni ko'plikdagi you, we, they uchun esa were ko'plikdagi fe'l ishlatiladi. Keling, buni gaplar orqali yaxshiroq tushunib olamiz. Yesterday at 7 o'clock I was doing yoga. Kecha soat 7 da men yoga bilan shug'ullanayotgan edim. I bo'lganligi uchun was yordamchi fe'li ishlatildi, ya'ni to be'ning was shakli ishlatildi. Keyin do fe'liga biz ing qo'shimchasini qo'shdik. Xuddi shu gapni keling, she bilan olamiz. She was doing yoga yesterday at 7 o'clock. Kecha u soat 7 da yoga bilan shug'ullanayotgan edi. E'tibor bergan bo'lsangiz, men yesterday at 7 o'clock so'zini birinchi gapda gapning boshiga, ikkinchi gapda esa gapning oxiriga qo'ydim. Bu mana shu zamondagi kalit so'zlardan hisoblanadi va uni gapni boshiga qo'yamizmi, oxiriga qo'yamizmi, farqi yo'q azizlar. Bu zamonda, ya'ni bu zamon o'tgan zamon bo'lganligi uchun yesterday, boyagi the past simple tense zamonidagi yesterday so'zi ishtirok etdi. Lekin bu zamonda biz ish harakati aynan qachon ishlatilganligini, bajarilganligini aniqroq aytib berishimiz shart bo'lganligi uchun, ya'ni continuous deyapmiz-ku. Bu yerda biz aniqlashtirishimiz kerak. Ya'ni ish harakati biroz davom etganligini va o'tgan zamonning aynan qaysi qismida bo'lganligini aniqroq gapirishimiz kerak. Shuning uchun oddiygina qilib yesterday deb qo'ya olmaymiz. Albatta, yesterday qachon? Buni aniqroq aytishimiz kerak. Va men mana shu ikkita gapda yesterday at 7 o'clock gaplarini, so'zlarini ishlatdim azizlar. Demak, kecha soat 7 da aniqlashtirib aytyapman. Kecha soat 7 da aniq nima qilayotganim haqida gap ketyapti. Va mana bunday gaplar, ya'ni masalan, last year this time deyishimiz mumkin. Ya'ni the past continuous tense strukturasining zamonining kalit so'zlari clue words mana shunday so'zlar hisoblanadi. Yesterday at 7 o'clock.
Last year, this time. Aniqroq qilib gapirishimiz kerak bo'ladi. O'tgan yili qachon? Kecha soat nechida? Aniqroq ko'rsatib, aytib berishimiz kerak bo'ladi. Yana keywordsdan, ya'ni clue words, kalit so'zlardan yana boshqalari bu misol uchun all night, tuni bilan. Yesterday all morning, kecha ertalab bilan. Throughout the night, butun tun davomida. Yesterday from 2 to 4, kecha soat 2 dan 4gacha. Va yana boshqalari xuddi shunga o'xshash, faqat o'sha vaqtini o'zgartirib ishlatishimiz mumkin azizlar. Keling endi darsimizga xulosa qilamiz. The past simple tense strukturasi zamoni o'tgan zamonda bir nuqtada bajarilgan yoki bir muddat qaytarilib bajarilgan odatiy holatga kirgan ish harakatlari uchun ishlatilar ekan. The past continuous tense zamoni esa o'tgan zamonda bir muddat davom etgan va biz uchun aniq bo'lgan, qachondan qachongacha aniqligi bildirilayotgan zamonlarga ishlatilarkan. Ya'ni simple bu oddiy, continuous esa davomiy. Demak, simple o'tgan zamondagi oddiy ish harakatlari bu bir nuqtada sodir bo'ladi yoki qayta-qayta, takroran sodir bo'ladi. Continuous esa ish harakati biroz muddat davom etadi. O'ylaymanki, bugungi mavzuimiz sizlarga tushunarli bo'ldi. Tushunmagan bo'lsangiz, savollaringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Dars so'ngida siz o'zingiz mustaqil tarzda gaplar tuzib, izohlarda yozib qoldiring azizlar. Gaplaringizni kutib qolaman. Aslo uyalmang va tortinmang. Xatolar ustida ishlab inson o'zini rivojlantiradi. Shuning uchun gaplar tuzamiz, yozamiz va xatolar bo'lsa, men ularni albatta to'g'irlab, aynan qayerda xato ekanligini sizga yozib yuboraman azizlar. Eslatib o'taman, ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akadem Nashr nashriyoti. Ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar. Agar siz ham ushbu kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, men bilan Instagram direct orqali The Muallima akkauntida aloqaga chiqishingiz mumkin. Hali ham kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta subscribe tugmasini bosing azizlar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz esa, har gal yangi video yuklaganimda sizga xabarnoma keladi va birinchilardan bo'lib video darslarni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Meni boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham ta'qib etishingiz mumkin. Ayniqsa Telegram kanalimda juda ham ko'p qiziqarli, kerakli va foydali materiallarni yuklab qo'yganman va yuklashda davom etyapman azizlar. Obuna bo'lishni unutmang. Savol va takliflaringizni izohlarda yozib qoldiring azizlar. Keyingi video darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling.